Al-Hadaya kampanyasından sizga atalgan sovg'alarimiz bor. Shuni sizga berib qo'yamiz. Rahmat, tashakkur. Domla, bu Al-Hadaya qora sedana moyi va shifobaxsh tog' asali. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni muborak hadislarda kelgan. Mo'min musulmonlar 1500 yildan beri uslub qilib qo'llab kelayotgan shifo uslubi. Albatta Alloh taolo nafaqat bizga, balki bundan foydalanayotgan barcha aziz tomoshabinga shu narsani sabab qilib, Al-Hadaya kapsulalarini sabab qilib shifo berishligini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Payg'ambar tabobati asrlar davomidan o'tgan eng sof va ishonchli davo yo'lidir. Azizlar, bizga layklar soni emas, balki tavsiyalarni amalda qo'llashingiz muhimdir. YouTube kanalida ko'rishguncha salomat bo'ling.